Mahalla xalqimizning milliy tabiati, azaliy an'analari va qadriyatlarga asoslangan noyob tuzilma. Hudud aholisining orzu-istaklari, muammoyu tashvishlarini biror tizim mahalla kabi teran anglamaydi, yaqindan bilmaydi. Tizimda amalga oshirilgan islohotlar natijasida mahalla instituti xalq bilan davlat o'rtasidagi ko'prik vazifasini amalga oshiruvchi mustaqil va xalqchil tuzilmaga aylandi. Moddiy yordam, subsidiya va kredit ajratish kabi 70 dan ortiq masalalar mahallaning o'zida hal qilinishi bu tuzilmaning xalq orasida mavqeini ancha ko'tardi. Bugungi kunda mahallalardagi yettilikning hamkorlikdagi samarali faoliyati natijasida aholi turmush tarzi yanada yaxshilanib, hududlar farovonligi oshmoqda. Fikrimiz isbotini aholining mahallaga ilgargidek moddiy yordam so'rab emas, ko'proq tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish maqsadida murojaat qilayotgani, xotin-qizlar va yoshlarning yaratilayotgan sharoitlardan unumli foydalanishga intilayotganda ham ko'rishimiz mumkin. Xususan Amudaryo tumanining Arnaboyi mahallasidagi aholining aksariyati asalarichilik, dehqonchilik, chorvachilik sohalari bilan faol shug'ullanib, oilasining farovonligini ta'minlab kelmoqda. Shuningdek, mahallada aholiga xizmat ko'rsatuvchi tadbirkorlik subyektlari, avtomobillarga xizmat ko'rsatish shoxobchasi, umumiy ovqatlanish, avtomobillarni yuvish shoxobchalari faoliyat yuritadi. Albatta, bu jarayonlarni tashkil etish va qo'llab-quvvatlashda mahalladagi yettilikning xizmati muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Arnaboyi mahalla fuqarolar yig'ini raisi Shuhrat Sultanov boshchiligida mahallada faoliyat yurituvchi hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi, profilaktika, soliq inspektorlari, ijtimoiy xizmat xodimidan iborat yettilik ishi samarali tashkil etilib, aholi farovonligi yo'lida beminnat xizmat qilinyapti. Mahalla hududida obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadon mezonlarini joriy etishga doir bir qator xayrli ishlar olib borilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining tegishli qarorlariga asosan Polvonqul hamda Qarshili Xo'ja aholi punktlarining ichki yo'llarga tosh to'shash ishlari amalga oshirildi. Arnaboyi mahallasi hokim yordamchisi Siroj O'rozmatov hudud aholisining yaxshi daromad topishlari va tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishlari uchun faol yordamlashib kelmoqda. Xususan asalarichilik, dehqonchilik, chorvachilik yo'nalishlarida tadbirkorlik qilishni istagan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash orqali mavjud 7 ta tadbirkorlik subyekti 21 taga ko'payib, 44 ta yangi ish o'rni tashkil etildi. Bundan tashqari dehqonchilik faoliyatini yo'lga qo'yishlari uchun 181 nafar fuqaroga Yauksion platformasi orqali 47 gektar yer maydoni ijara asosida berildi. Hozirda yer egalari o'zlari uchun ajratilgan dalalarda mehnat qilib, yaxshi daromad topishmoqda. Hakim yordamchisining vazifalari mahalladagi ishsiz fuqarolarni bandligini ta'minlash, kasb hunarga yo'naltirish, o'qish tamomlagan yoshlarda daromadli mehnatga jalb qilish, ishsiz yoshlarimizga elektron aksion orqali dehqon xo'jaliklarini yuritish maqsadida o'zini o'zi band qilgan fuqarolarni bir yildan keyin yakka tadbirkorga aylantirish, yakka tadbirkorni yuridik MCZ'ga aylantirish kabi vazifalar belgilangan. Joriy yil 6 oy davomida 186 nafar fuqaroni doimiy ishga joylashtirdik. Undan tashqari 2 ta yuridik korxonasi, 18 ta yakka tadbirkor tashkil qildik. 2 ta fuqaromizga subsidiya asosida asbob-uskuna olib berdik. Yoshlarimizni bandligini ta'minlash maqsadida joriy yilda 23 nafarga 7,5 gektar yer maydonlarini ajratib berdik. Hurmatli Prezidentimizning 306 sonliq qaroriga asosan tadbirkorlik faoliyatini kengaytirish maqsadida mahallamizda 2 nafar fuqaroga garovsiz 100 million so'm kreditdan 200 million so'm kredit mablag'lari ajratib berilib, hozirgi kunda o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Undan tashqari dehqon xo'jalikka ajratilgan yer maydoniga bir fuqaromizga dehqonchilikni rivojlantirish maqsadida issiqxona qurish maqsadida 280 million so'm kredit ajratib berib, 30 sotik joyga issiqxona tashkil qilib, u yerda 5 nafar tengdoshini ish bilan band qilmoqda. Ma'lumki, bugungi kunda ovul va mahallalarda ijtimoiy xizmat xodimi va davlat soliq inspektori ham faoliyat yuritadi. Mahalladagi soliq inspektori Kamolboy Boltaboyev fuqarolar va tadbirkorlarga soliq masalalarida faol xizmat ko'rsatadi. Bundan hudud aholisi mamnun, chunki fuqarolar soliq to'lovlarini ortiqcha navbatlarsiz mahallaning o'zida amalga oshirmoqda.
Mahalla hududida jinoyatchilikning oldini olish yuzasidan profilaktika inspektori Davron Karimov tegishli soha vakillari bilan hamkorlikda aholi orasida tushuntirish targ'ibot uchrashuvlarini o'tkazib, fuqarolarga amalga oshirilayotgan ishlar va mahalladagi vaziyat to'g'risida ma'lumot berib bormoqda. Albatta, bu jarayonlar o'zining ijobiy natijasini ko'rsatyapti. Mamlakatimizda xotin-qizlarning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, ularning iqtisodiy, ijtimoiy va siyosiy faolligini oshirish borasida olib borilayotgan tizimli ishlarda mahallalardagi xotin-qizlar faollarining xizmati katta. Bu borada mahalladagi xotin-qizlar faoli Shahrizoda Ozodova o'zi uchun yo'l xaritasi tuzib, bir qator chora-tadbirlarni amalga oshiryapti. Arnaboyi mahalla fuqarolar yig'inda joriy yilning 6 oy davomida mahalla raisi va hokim yordamchisi bilan hamkorlikda ishsiz, ehtiyojmand ayollardan 42 nafari doimiy va mavsumiy ishlar bilan band qilindi. Chevar xotin-qizlarga subsidiya asosida tikuv mashinasi olib berilib, tikuvchilik sohasida faoliyatini yo'lga qo'yishlarga yaqindan amaliy yordamlar ko'rsatildi. Qishloq xo'jalik ishlarida faoliyat yuritishlari uchun 12 nafar ayolga imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, iqtidorli yoshlarni izlab topish, ularning iste'dodini ro'yobga chiqarish, yoshlar o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish ishlarida mahalladagi yoshlar yetakchisi Shahzod Nuraddinov tomonidan tashkil etilgan tadbirlar muhim ahamiyat kasb etmoqda. Arnaboyi mahallasida istiqomat qiluvchi yoshlar o'rtasida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida 5 ta ko'rik tanlov, 14 ta sport musobaqasi o'tkazilib, mazkur jarayonga jami 815 nafar yoshlar qamrab olindi. Yoshlar orasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish maqsadida mahallada kutubxona tashkil qilingan edi. Ushbu kutubxona yaqinda 30 ta yangi badiiy adabiyotlardan boyitildi. Kitobxonlar, ayniqsa o'quvchilar yozgi ta'tilda mahalla kutubxonasidan samarali foydalanishmoqda. Muhtaram prezidentimizning 2023 yil 21 dekabrdagi 209 sonli farmoniga asosan mahalla yetirligining asosiy vazifalari va aholiga beriladigan imtiyozlar belgilab berilgan. Ushbu qaror bo'yicha yoshlar yetakchisi vazifalari bo'yicha bizning mahallamizda ham ishlar olib borilmoqda. Jumladan mahallamizda mahallamiz hududidagi 27 sonli maktab sport zalida har kuni kechki soat 20:00 boshlab 23:00 voleybol, stol tennis va shaxmat shashka musobaqalari o'tkazilib kelmoqda. Yoshlarning bosh haqlarini mazmunli tashkil etish maqsadida mahalla prezidentimizning 5 bosqichli 5 tashabbus olimpiadasida mahallamizda 1368 nafar yoshimizdan har xil sport ko'rik tanlovlarida qatnashish uchun arizalar kelib tushgan va shulardan mahalla bosqichida 850 nafar yoshimiz qamrab olindi. Sektor bosqichiga 280 nafar yoshlarimiz ishtirok etib, faxrli o'rinlarni olib kelmoqda. Jumladan Kamol Roshanbek Madrahim o'g'li 16-22 yosh toifasida yoshlar ovozi ko'rik tanlovida opera yo'nalishida tuman bosqichida g'olib bo'lib, Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy bosqichida faxrli o'rinlarni egallab kelmoqda. Ishsiz yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida mahallamizda maktab bitiruvchilari, ishsizlar va bandligini ta'minlash maqsadida yoshlar bandlik dasturi ishlab chiqildi va 38 nafar yoshlarimizni bandliklari 100% bandligi ta'minlandi. Mahalla yetakchiligi bilan hamkorlikda ham bir qator ishlar olib borilmoqda. Mahalla profilaktika inspektori bilan birgalikda mahallamizda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha tungi reyd tadbirlari va shunday har xil tadbirlar olib borilyapti. Shu maqsadida bizning mahallamizda jinoyat oldingi safargidan ancha kamayib, yashil hududga aylandik. Mahalla aholisi 7 xazinaning biri asalarichilik bilan faol shug'ullanadi. Maqsud aka Abdurahmonov soha sirini chuqur egallagan faol tadbirkorlardan. U 10 yildan buyon aholi dasturxonini sifatli asal bilan ta'minlab yaxshi daromad olmoqda. Hokim yordamchisi Siroj O'rozmatovning amaliy yordamlari va tavsiyalari bilan bugungi kunda faoliyatini ancha kengaytirgan. Maqsud aka Abdurahmonov oila a'zolari bilan birgalikda joriy yil bankdan 3 yil muddatga 30 million so'm kredit olib, asalari oilalari sonini 60 qutidan oshirdi. Asal o'zining ta'mi, hidi, rangi jihatidan, shuningdek qaysi faslda qanday o'simlik kulidan yig'ilganligi va joyiga qarab ham farqlanadi. Bizning sharoitimizda ko'pincha beda, yantoq, kungaboqar, g'o'za va boshqa o'simliklardan asal olinadi.
Hozirgi kunda asalarichilar g'o'za gullardan asal olishyapti. Asalda odam uchun foydali moddalarning 70 dan ortiq turi bor. Bu haqda Maqsud akaning o'zi xaridorlarga batafsil ma'lumotlar berishdan charchamaydi. Shu mana asalarichilik bilan shug'ullanib boshlaganimga 10 yil bo'ldi. Xudo shukr, mana yomon emas. Qizig'ish bundan foyda bo'lgani qo'ng'ishim asalarichi. Men duradigarman. Asalarining o'zlarini tayyorlab beraman. Bu shundan qiziqib uylanib ketdim men ham. Hozir mana xudo shukr 30-40 yosh semiy xarim bor. Buna hakim yordamchisi Surajiddin ko'maklashib 30 yosh qara oldik semiyaga xo'jalikqa. Shuning bilan shug'ullanyapmiz hozir. Qancha so'm kredit oldingiz? 30 million kredit oldik. Shu 30 yosh qara oldikda shundan foydalanyapmiz hozir. Shunda ballarga yegiday, xudo shukr, asalari chiqyapti. Oldin ham bor edi bizda, endi buni ko'paytirdik. Hozir 60 semiyaga yetkazdik, xudo shukr. 3 eshikdan boshladik. Birinchi yil 3 eshikni boshladik, keyin shu yil 5 qildik, kelasi yil 10 qildik. O'zini-o'zini ko'paytirib, mana xudo shukr, hozir kredit og'am bilan bir 50-60 eshikimiz bor, xudo shukr. Asalarining mayski mayda ishlagan asallar zo'r bo'ladi. Hozir keyin yantaq, bo'yan. Hozir asosiy paxtadan avatirmiz asalni. Demak, hozir ko'chib-ko'chib qilinatsa uydaman. Ko'chamiz. Qasirda zo'r yantaq bo'lsa, misol uchun, qasirda bog' bo'lsa, shular shu yerga ko'chiramiz biz buni. Bu tabiatga juda zo'r foydasi bor buning. Birinchidan, mevali daraxtlarni chaqlantiradi. Keyin paxtaga da gektarına 3 sentinerden qo'shiladi ekan bunda. Shunday o'qdik, seminarda o'qitdi bizlarga shuni. 30 eshikimiz bor edi. Hakim yordamchisining ko'magi bilan yana 30 eshik oldik. Shu asosiy hozir daromadimiz shu asal bo'lyapti. Xudo xalasa kelasi yil bundan ham kengaytirib ishsiz ballarim bor, shularga üretip, hozir ham üreyapti. Xudo shukr, endi adilni otina yana bir 40-50 eshikarni qo'shib, shuni buna qiziqtirib ishlatajakman xudo xalasa. Asosiy bozoringiz nerda, nechasidan sotiladi? Asosiy bozor men uydan sotamiz. Tanish bilish, jo'ra yordos, og'ayin tug'an ish qilib 70 ming so'mdan sotyapmiz hozir. Asalda. Arnaboyi mahallasining tadbirkor aholisi issiqxonalar barpo etib, yerdan mo'l hosil olishning hadisini yaxshi bilishadi. Xususan Jamoliddin Rayimboyev bankdan 5 yil muddatga 280 million so'm kredit olib, 30 sotix yer maydonida issiqxona tashkil etdi. Mazkur issiqxona tomchilatib sug'orishga moslab qurilgan bo'lib, mango navli bodring ko'chatlari ekilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, bu navdagi ko'chatlar ekilgandan keyin yaxshi parvarish qilinsa, bir oy muddatda hosilga kiradi. Tadbirkor keyingi yilda e-auksion orqali yana 30 sotix yer olib, issiqxona tashkil etishni maqsad qilgan. Mana shu yerdan yoshlar uchun ajratilgan yerlardan oldik, auksiondan o'tib oldik. 30 sotixdan 2 lotni o'tib oldik. Mana shu 1.5-ni 30 sotigini teplitsa qildik. 8000 tup badrang ekdik ichini. 8000 tupdan har biri 7-8 kilodan hosil bergandan ham yil davomida bozorlarimizda narxni tushirish uchun harakat qilyapmiz. Narxni barqaror saqlash uchun. Kredit yoshlar uchun ajratilgan imtiyozli kreditdan oldik. Hokim yordamchisi yordam berdi bu 18%dan imtiyozli kreditga qurildi. Shtiplisa. Imtiyozli davri 3 yil kredit asosan 5 yilga olindi kredit. Hozirgi kunda ishsiz yurgan 5 nafar fuqaro ish bilan ta'minlandi. Arnaboyi mahallasiga qilingan ijodiy safarimiz davomida Ergash Yakubov faoliyati bilan ham yaqindan tanishdik. U yaqin yillarga qadar Rossiya Federatsiyasida mehnat muhojiri sifatida ishlab kelardi. 2023 yilda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturi doirasida oila a'zolari bilan birgalikda bankdan 33 million so'm kredit olib, o'z tadbirkorlik faoliyatini boshladi.
qadrdon vatanida oilasi bag'rida yaxshi daromad topa boshlagan Ergash aka Yakubov joriy yilning aprel oyida bankdan 7 yil muddatga 100 million so'm kredit olib, non va non mahsulotlari ishlab chiqarish uchun zarur bo'lgan asbob-uskunalarni xarid qildi va yakka tartibdagi tadbirkor sifatida faoliyatini ancha kengaytirdi. Bugungi kunda tadbirkor aholi dasturxoniga har xil pishiriqlar, patir, qolipli non kabi non mahsulotlari yetkazib bermoqda. 2022 yil g'ashi Rossiyada ishlaganman. 2022 yil hakim yordamchisiga uchrashdik. U bizga 306-qaror bo'yicha kredit chiqarib berishni maslahat berdi. Va hozirgi kunda 3 garovsiz 100 million so'm pul olib, duxovka oldik, mikser oldik, xamir qaraydigan, marazilnik oldik, o'sha non mahsulotlarini qo'yadigan pechka oldik. Hozirgi kunda xalqimizga non, patir mahsulotlarini yetkazib bermoqdamiz. Ma'lumki, mamlakatimizda tikuvchilik sohasi bilan shug'ullanuvchi chevar xotin-qizlar safi yildan yilga ko'payib bormoqda. Chunki bu sohaga hamisha talab yuqori bo'lgan. Shu sababli ovul va mahallalarda chevar xotin-qizlar uchun keng sharoit yaratishga harakat qilinmoqda. Mas'ullar tomonidan yoshlarning kasb-hunar markazlarida o'qishlarga yaqindan yordam ko'rsatilyapti. Mahallaning tiklanish ko'chasida istiqomat qiluvchi Umida Xudoybergenova joriy yilda subsidiya asosida tikuvchilik mashinasi xarid qilib, o'zining tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ygan edi. U bugungi kunda xotin-qizlar uchun kiyimlar va har xil maishiy mahsulotlar tikish bilan shug'ullanadi. Umida Xudoybergenova kelgusida faoliyatini kengaytirib, tikuvchilik sexi tashkil qilish orqali tengdoshlarini ish bilan band etishni maqsad qilgan. Arnaboyi mahalla fuqarolar yig'inidagi yettilik faoliyatini o'rganish davomida yosh tadbirkor Nodirbek Abdukarimovning ham ish faoliyati bilan yaqindan tanishdik. U 2023 yilda bankdan 3 yil muddatga 33 million so'm kredit olib, havo kompressori, yengil avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatishda zarur bo'ladigan asbob-uskunalar xarid qildi va ish faoliyatini boshladi. Uning ustaxonasi katta yo'lga yaqin joylashgan va mijozlar bilan gavjum. Yosh tadbirkor usta shinalarni yamash, shinalarga havo to'ldirish va g'ildiraklarni balanslash ishlari bilan shug'ullanadi. O'zining aytishiga ko'ra, oylik daromadi ham yaxshi va kasbidan mamnun. Nodirbek Abdukarimov kelgusida bankdan kredit olib, ustaxonasi yonida o'z-o'ziga xizmat ko'rsatuvchi avtomashinalarni yuvish shoxobchasi va motor moylarini almashtirish shoxobchasini ochishni maqsad qilgan. Bu faoliyatimni boshlaganimga 1 yil bo'ldi buni. Bu 1 yildan burun G'ayrat degan ustamdan shu kasbni o'rganib olayskide. Shu birga o'rganib, o'zimdagi boshqa ochdim. Hakim yordamchisining nesi bilan o'z-o'zingni band qilish nesi bor dedi. 33 million kredit oldim 2023 yil. Kredit olgandan keyin ish faoliyatim apparatlarni bari netib oldim. Ish faoliyatimni endi kengaytirish maqsadimda yana kredit olacaqman. Hakim prezidentimizning 306 sonlik qarori bo'yicha 100 million so'm soliqsiz kredit beriladi ekanda. Shuga mundaga samboyga qilib, buyog'ini avtozamin maslah qilib, shu faoliyatimni kengaytirib, yana iloji bo'lsa shu 100 million so'm bo'lsa 100 million, 50 million bo'lsa 50 million buyog'ini olib, faoliyatimni kengaytiracaqman. Mamlakatimizda tadbirkorlikning barqaror rivoji aholi daromadlarini yanada oshirib, ko'plab yangi ish o'rinlari tashkil etilishiga zamin yaratmoqda. Arnaboyi mahalla fuqarolar yig'indagi yettilikning samarali faoliyati natijasida hududda farovonlik yanada oshyapti. Bu mahallada islohotlar hisobot uchun emas, oilalarning iqtisodiy rivojlanishi yo'lida amalga oshirilayotgandan dalolatdir.